Assalomu alaykum. Prezidentimiz Shavkat aka Miromonovich. Oxiri sizga murojaat qilishga qaror qildim. Men Inter Engineering kompaniyasida elektromontajning sohasida ishlab kelmoqdaman hozirda. Men ishga kirganimga 5 yil bo'ldi. Men undan oldin Rossiya davlatida ishlab kelib, hamma sharoitimni qilib, endi o'zimizda ishlayman. Shuncha uylar qurilyapti, zavod, fabrikalar qurilyapti. O'zimizni elimizga bir hissamizni qo'shaylik, chetga yurmasdan deb shu firmaga ishga kirdim men. Mana 5 oydirki oyligimiz yo'q. Murojaat qilsak, oylik yo'q. Qistab so'rasak, xohlasang ishla, xohlamasang ishlama. Oylik qachon bersak olamiz deydi. Qachon bersak olasizlar oyliklaring deydi. May, iyun, iyul, avgust, sentyabr. Mana o'sha oktyabr keldi, 5 oy zad deyishgan. Biz qanaqa qilib farzand o'qitamiz, qanaqa qilib farzand tarbiyalaymiz? Hech bir farzandimiz, oilamiz oldida obro'yimiz qolmadi hech farzandlarimiz ham o'zi bo'ysunmay qo'ydi. Bayramga pul bera olmasak, ustozim tabriklay pul bering desa bera olmasak, lager olib olmasak, bu firmamiz bir bayram puli, kitob puli degan gap yo'q. 22 kun boramiz, vaqtida ishlaymiz. 8 kun uyga kelib dam olib, uyga kelib yashin yotamiz. Pulimiz yo'qligidan. Mahalla bir pul yig'ib, ko'chani tekislaylik, ariqqa olataylik desa pulimiz yo'q bizani. Ko'chaga ham chiqa olmaymiz. Opam budjet bo'lyapti, chiqib ovoz olaylik, pul yig'aylik, yo'q, chiqa olmaymiz ko'chaga. Janoza to'yga bora olmaymiz. To'yana qo'shgan to'yanani bera olmaymiz. Svitga ham qarzga pul olib taylaymiz. Musor kelsa musorimiz olmay ketadi, qarzing ko'p deydi. Qarz olib to'laymiz oxiri, svitimizni o'chirib taylamasin. Musorimizni olib ketsin deb. Nima qilishga boshimiz qotdi. Bu portalga murojaat qildik, ular ham qilib beramiz deyishdi, sabr qilib turing deydi. Ha, xo'p, qilib beramiz. 3-4 marotaba murojaat qildim, hech bir o'zgarish bo'lmadi. Oxiri sizga murojaat qilishga qaror qildim. Sizdan iltimos, oyma-oy shu oyligimizni bersin, biz ham bola chaqamiz bilan yashaylik bir emin-erkin. Siz ham otasiz, men ham otaman. Men to'g'ri tushunasiz. Juda majbur bo'ldim men murojaat qilishga. Onam kasal, men hech bir yordam qila olmayman onamga. O'zini pensiyasini oladi, dori-ukkaliga ishlatadi. Menga ham pensiyasidan berib yuboradi. Svitingga tayla, sviting o'chib qolmasin. Hovuzingga suv sochma, suv ichib tur deb. Bu nima ahvol bu? Bizlar go'sht yemaymiz. Oyligimizni olamiz, qarzga beramiz. Magazinlar ham o'zi qarz bermay qo'ydi bizga. Kredit oldik, qo'shimcha qilaylik bir. Shu oyligimiz kechikyapti deb. Mollarimizga ham kasal tegdi. Ulam dabdala bo'ldi, yana qarzga kirdik. Soliq to'lalganimiz yo'q, o'tgan yil ham to'lalganimiz yo'q. Jarimasi bilan 1.700.000 soliq chiqib kelgan. 15-chislariga to'lamasak bu yilgisi yana jarima qo'shiladi, yana men qarzga kiraveraman. Oxiri murojaat qilishga qaror qildim. Sizdan iltimos, bizga yordam qiling. Bu yerda bir men emas, ko'p odam ishlaydi. 20 ming, 30 odam ishlaydi, hammasi majburlikdan yuribdi. Chetga chiqmay shu bola chaqamni oldiga yuray, ana erta berar, ana berib qolar deb sabr qilib yuribdi, lekin hech bir o'zgarish yo'q. Buxgalteriyaga telefon qilsangiz telefonni ko'tarmaydi. Garayatchi liniya qilib qo'yibdi, ko'tarmaydi. Bir oylik so'raylik desak, boshliqlardan so'rasak, bilmaymiz deydi, biz o'zimizni oyligimizni ola olmayapmiz deydi. Iltimos sizdan bizga yordam qilishingizni so'rab qolaman. Umidimiz sizdan. Sog' bo'ling. Ishonganimiz sizsiz.